Boshinga tushganda kulfatu tashvish, yaxshi ko'rgan yoring ham tashlab ketarmish. Do'stingman deb yurganlar ortingdan tarqatar ig'voyu mishmish, sen uchun yig'lagan mayyusi xomish, ana shu mukarrama onang bo'larmish. Yeah.
Lochinbek Mavludaxon yarashdi boylaring yetishdi bor. Thank you.
qilyapmiz. Kelin bola bilan qo'shilaringlar. Uvali javol bo'linglar. Yilang 5 to'yda xizmatda bo'laylik. Hay hay Thank you.